assalomu alaykum navbatdagi javascript darsimizni boshlaymiz bugungi darsimiz data types bo'limidagi strings mavzusi ho'p <coughs> string nima mi? bizda misol uchun mana bu bir yerdan bironta tekstni olayin mana shu e, demak Text ma'lumot Text ma'lumot e, ya'ni yozuvli ma'lumot mana shu ma'lumot JavaScriptda string ko'rinishida saqlanadi mana bunday deb qo'ysam let str barobar st mana string ko'rinishida saqlanadi Xo'p, va ba'zi tillardan farqli o'raroq javaskriptda nima deydi alohida tip yo'q bitta karakter ya'ni bitta belgi uchun alohida tip yo'q ya'ni agar misol uchun a degan c++ ga qaraydigan bo'lsak c s plus c da yo'q edi char misol uchun qanaqadir o'zgaruvchi -e, mana bu bitta single character bitta belgili tip e, char deyiladi va bir nechta belgili misol uchun a b c d bu string deyiladi c++ da de. javascript da mana bu uchun alohida tip yo'q tushunarli <laughs> bo'ldi demak bu uchun ham bu uchun ham em string tipi ketadi javaskriptda ho'p yaxshi um, hamda javaskriptni stringlari UTF-16 olti degan demak internal formati yutf o'n olti yutf o'n olti bu yutf sakkiz haqida menimcha eshitgansiz shtmlda ishlatiladi hop mana buncha raqamdagi belgilarni hop saqlaydida xullas mana shunaqa bir <laughs> utf o'n olti ho'p hamda javascriptdagi utf o'n olti e, strimni saqlash formati pd formatiga aloqasi yo'q ya'ni htmlda mana bu yerda hozir topib olamiz meta utf utf 8 deganimiz bo'ladiku bol utf 8 menimcha e, bu yerda yo'q ekan lekin metada utf 8 deb yoziladi odatda utf 8 <laughs> nima chiqdi boshqa narsa xullas mana shu demak e, javascriptni ichki e, stringlarning formati tf o'n oltita o'n oltida bu e, anoviga aloqasi yo'q htmlni e, demak string formatiga aloqasi yo'q u e, sakkiz bo'ladimi o'n olti bo'ladimi javascriptni anaqasini o'zgartirmaydi internal stringlarni demak formatlashni o'zgartirmaydi hop davom etamiz ots javaskriptda e, stringlar demak single code, yani ve hem de quote ya'ni o'zbekchasiga nima deyiladi bilmadim mana bunaqa va bunaqa kodlarda saqlanishi hamda backticks degan kodda saqlanishi mumkin string hop bu bilan mana bu single cod bilan double dauble ni, demak deyarli farqi yo'q faqatgina backticks ning o'ziga xos xususiyati bor bu bilan biz demak um, nima deydi ning ichiga bironta expression joylasak bo'ladi buni mana bunday ko'rsak bo'ladi Function say hello console.log mana backtick mana bu belgi orqali demak yasaladi hello name name keling shuni uh, alohida o'zgarishga saqlayin voy <coughs> constant desam bo'ladi message mana demek mana bu expressionni ushbu stringni ichiga joylashtiryapman bundan name nameni valusi demak stringni yasashimizda dynamic holatda string qurishimizda yordam beradi ho'p endi messege deyman say hello namga aytayin sanjar deyman hello sanjar mana bu yerga demek stringimizga joylashtirdi Xo'p, hamda bactexning yana demak single code va double dauble dan farqi shundaki bac tekda misol uchun str deydigan bo'lsam multi line deydi ya'ni bir nechta qatorda tekst yozsam bo'ladi misol uchun a b c d desam bo'ladi bunda str mana nn paydo bo'ldi hozir bu nima ekanligiga tushunib olamiz nima ekanligini bilib olamiz lekin back single code orqali single code orqali esa bu narsani amalga oshirib bo'lmaydi misol uchun a oops f r deb bossam bizga demak error xullas bu narsani amalga oshira olmaymiz buni amalga oshirishimiz mumkin faqatgina e, mana bu yerga n qo'yib qo'ysak n belgisining o'zi e, aslida nimani anglatadi n belgisi n belgisi Uh, line deyiladi ya'ni yangi qatorga o'tishini anglatadi ya'ni yangi qatorning belgisi n belgisi Xo'p. buni e, misol uchun kompyuter tushunishi kerak yangi qatorni yangi qatorni mana shu slash n mana shu orqali demak yangi qatorligini tushunadi kompyuter bizga esa mana bunaqa bo'lib ko'rinaveradi mana mana bu ko'rinishda ko'rinadi misol uchun hozir mana a bilan bni o'rtasida yangi qator belgisi mavjud mana b bilan s ni ham s bilan d ni ham mana ddan keyin ham mana yangi qator bor mana oxirida oh, mana bu mana bu yerda mana ko'rganingizdek yangi qator belgisi turibdi ho'p e, single quoe bilan demak yoki dauble qod bilan n harfini joylashtirib n slash n <coughs> bu special harakter maxsus belgi deyiladi maxsus e, yangi qator belgisidan foydalanib demak mana bunda yasasak bo'ladi Xo'p, demak maxsus belgi degan tushunchani ishlatdim maxsus belgi Xo'p, maxsus belgilar e, demak aytaylik bular maxsus ishni işte, bajaradi o'zini nomidan kelib turibdi bildirib turibdi e, misol uchun mana bu yerda maxsus belgilardan o'zi bor misol uchun mana slash n new line yangi qator e, bu yana nimadir bu mana bu o e, keling mana bunga to'xtalaylik bu ham special character ya'ni maxsus belgi maxsus belgi degani demak boshqalardan ajralib turadigan joyi bor misol uchun string string desam barobar e, yana bir narsa aytib o'tayin JavaScriptda string degan kalit so'z yo'q o'shaning uchun string o'zgaruvchisini ishlatsak bo'ladi aytaylik mana single ə, code bilan misol uchun o'zbekiston deb yozmoqchiman to'g'rimi mana, mana mm. bunday yozmoqchiman e, agar mana bu slashni olib tashlasam enterni bossam unexpected error nimaga unday -e deyapti sababi mana -e, buni kompyuter stringni ochilishi mana buni yopilishi deb qolgan mana bu o'zbekiston tebekiston degan qismini demak qanaqadir o'zgaruvchi hamda bu qanaqadir belgi deb tushunyapti ya'ni stringimiz mana bu yerda yopilyapti qolgan qismi уже uh, ma'no kasb etmaydigan qism bo'lib qolyapti o'shaning uchun ya'ni yo'q bu yerda stringni tugatmoqchi emasmiz mana bu belgidan keyin stringni tugatmoqchi emasmiz deyishimiz uchun bizlar slash belgisini qo'yamiz endi bossam stringni ekranga chiqarsam ko'rganingizdek o'zbekiston xuddi shunday bu ham t tab bu belgilar bor va bu belgilar bor bu spacial haracters eng ko'p ishlatiladigani mana shu menimcha en bo'lsa e, kerak e, keling mana yuqoridagi a, a bc deganimiz bor edi de mana bu mana shuni e, ajratib olaylik ya'ni nima demoqchiman qator orqali bo'laylik string tochka split ya'ni har bitta qatorni alohida alohida qilib ajrataylik mana bu qatordagini alohida tekstlarni bu qatordagi tekstlarni alohida mana bundagi bundagiaini alohida qilib ajrataylik buni qanday ajratamiz Xo'p, split nima qiladi split bizga demak e, o'rtaga bo'luvchi beramiz stringni o'sha orqali turli xil qismlarga ajratib beradi agar slash en bersam slash en nima edi slash en yangi qator belgisi dedik bossam yangi qator belgisi orqali ya'ni yangi qatorga qatorma qator stringimizni bo'lib beradi mana ko'rdingizmi abcd va mana bu empty mana bu yerda hech narsa yo'q o'shaning uchun empty string ya'ni bo'sh string davom etamiz shuningdek e, e, ko'rganingizdek mana bu yerda special character ya'ni maxsus belgilarni ajratib turishimiz uchun mana bu slash belgimiz ishlatilyapti o'shaning uchun agar biz aytayli let a deb turib nimadir saqlamoqchi bo'lsam va slash kerak menga misol uchun s diskdagi misol uchun hello world hello papkasidagi hiy papkadagi misol uchun rasm точka pngning manzili bo'lsin bossam uzr aloqa allaqachon belgilanibdi dedi fiyl manzili deyin yoki fiyle pass desak ham bo'ladi ho'p endi fiyle pass deb chiqarsam ko'rganingizdek negadir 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 mana bu joyi qoldi qolgan qismdagilari yo'q bo'lib qoldi nega unday bo'ldi sababi javascript special karakterlarni ajratib olish uchun bu belgidan foydalangani uchun buni ham special harakter uchun foydalanyapti deb o'ylayapti ya'ni mana buni special karakter yozmoqchi deb o'ylayapti buni biz o'sha slashdan foydalanganimiz uchun demak dasturchi nima deydi qandaydir special karakter yozmoqchi deb o'ylayapti yo'q biz unday qilmoqchi emasmiz biz slashni o'zi kerak bu uchun ikkita slash qo'yamiz shunda tushunadiki ha bunga slash kerak ekan deb bizga demak slash qaytaradi hop qiziq nega unday qildi qiziq negadir support qilmadi bu bizga yagona anaqani berishi kerak mana o'zi ham aytyapti men o'ylanib qoldim xrom boshqacha tutyapti o'zini agar joy taylasamchi har bittasidan yo'q to'g'ri ishlatdim baribir shu Şey bu masalaga to'xtalamiz kelasi darslarda agar javob topsangiz albatta menga ham yozishni unutmang bu yerda o'zida ham slash back lash uchun ikkita slash yozish kerak deyapti mana natija bunday bo'ladi deyapti ha albatta natija to'g'ri chiqyapti ha menimcha konsulda boshqacha tutadi o'zini keling bonidagini ekranga chiqaraylik file pasi e, agar alert desam file pass. ha mana ko'ryapsiza demak bitta bo'ldi tushunarli hmm, demak konsolda bunaqa ko'rsatyapti ekan alertda to'g'ri ko'rsatyapti albatta e, buni demak tushunish mumkin <laughs> sababi mana e, bu belgilarimizni ham konsolda ko'rsata turadi hello masalan, a ah, hello lekin buni alert qilsam yangi qatorga tashlash kerak mana ko'rdingizmi demak yaxshi bu ham men uchun e, bir yangi tushuncha <laughs> bo'ldi ya'ni konsolda emas alertda foydalansa to'g'ri ko'rsatyapti aynan stringni pars da bu yerda stringni fars qilmayapti mana buni slash enigicha qolyapti buni pars qilsa slash endi new line deb bundan keyingisini yangi qatorga o'tkazishi kerak edi tushunarli davom etamiz ho'p <coughs> string lengs string lengs demak string leng degan property bor bu stringimiz qancha elementdan tashkil topganini bildiradi misol uchun bir ikki uch to'rt besh desam beshta de elementdan tashkil topgan leng besh empty joy qo'ysam bu ham lengga kiradi ho'p agar slash belgisi mana bu belgini qo'ysam new line degan belgini qo'ysam xo'p bu bitta belgiga kiradi mana shuning uchun leng olti ko'rsatyapti xo'p davom etamiz accessing characters ya'ni e, bitta karakterga karakterma karakter strinmgdagi biror bir belgini olishimiz kerak misol uchun e, hello world turgan bo'lsa mana bu, eni bu üçün, e eni olishimiz kerak qanday qilib olamiz bu uchun mana bu ya'ni to'rtburchak qavusga indeksini berishimiz kerak eslatib o'taman indeks noldan hisoblanadi nol mana shunday davom etadi Xo'p, 1 bersam demak mana e harfini oldim Xo'p, agar aytaylik ming bersamchi 1000 min bersam e, to'g'riroq 100 bersam agar let character barobar saqlayin charaktor andefine deyapti Hmm. ya'ni e, yuzta element yo'qda e, e, bu yerda o'shaning uchun bizga nima qaytaryapti andefined qaytaryapti ho'p shuningdek mana bu to'rtburchak qavs emas char et degan metod orqali ham foydalansak bo'ladi misol uchun msg tочka char et uch l ikkida yama l turibdi birda e turibdi oxirdagi elementga bog'lanmoqchi bo'lsak mana bu d ga mana bundan foydalanamiz ya'ni lengdan birni ayiramiz sababi noldan boshlanyapti o'shaning uchun birni ayiramiz msh msg tochka leng minus bir mana dini oldik va bu yerda aytib o'tyaptiki mana to'rtchak qavs orqali demak mavjud bo'lmagan harfga harfnifoy foydalanib access qilmoqchi bo'lsangiz undefined qaytaradi charet esa empty string qaytaradi shuningdek stringni let of e, for of operatori orqali iterate aylansak bo'ladi string elementlarini davom etamiz stringlar immutable immutable nima degani immutable degani o'zgartirib bo'lmaydi ya'ni konstanta o'zi konstanta misol uchun bu yerda ko'rsatyapmiz ko'rsatyapti mana stringmiz high higni nolinchi indeksiga buni bermoqchimiz string mana ko'rdingizmi o'zgarish hech qanday o'zgarish sodir bo'lmadi error bermaydi endi ya'ni error deganda o'zgarish bo'lmaydi demoqchi bo'lgan bo'lsa kerak <laughs> ho'p ya'ni stringni o'zgartirib bo'lmaydi javaskriptda shuni esda saqlash kerak ho'p davom etamiz changing the case. Case, ya'ni katta harf kichkina harf o'shanga o'zgartirmoqchi bo'lsak to upper kase to lower kasedan foydalanamiz misol uchun to lower case to uppercase mana hop searching for substring yani qidirish yani, kısmı, e, substring degani qismi qism stringning qismini qidirish biror nima desak ekan substring qanday bir kichik bo'lakcha stringdan bir kichik bo'lakchani qidirishimiz Misol uchun mana shu yerda stringimiz mavjud str str da demak samarqand bormi yo'qmi yox shuni ko'rmoqchimiz In, includes degani bor to'g'ridan to'g'ri ya'ni agar include bo'lsa include degani ingliz tilidan tarjima qilganda o'z ichiga oladimi samarqand degan tekst bormi shuni ichida true agar k ni q ga o'zgartirsam false. qaytaradi demak true false qaytaradi shuningdek index of deganimiz ham bor demak includes degan metod true false qaytaradi ya'ni mavjud mavjud emasni qaytaradi A index of mana bu esa qaysi indeksda joylashganini aytadi agar joylashmagan bo'lsa -1 ni qaytaradi indek off o'ninchi indeksda joylashgan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mana bu yerda mana bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'ninchi indeks mana bu 10 da boshlangan 10 10 da da o'nda, onda, onda e, demak boshlangan samarqand degan yozuv o'ninchi indeksdan boshlangan Xo'p, agar o'zgartiradigan e, bo'lsam buni misoluhn samarqand 2 deydigan di bo'lsam minus bir qaytaradi sabab mavjud emas e, minus bir qaytaradi Xo'p, demak tekshirishimiz kerak mana bu indeks -f, o, indeks of orqali mavjud yani o'sha şey, sabstring mavjudmi yo'qmi tekshirish uchun olamiz va minus birga teng emasligini tekshiramiz sababi minus bir bo'lsa mavjud emasmana mavjud yozuvi chiqdi sababi minus bir qaytarmayapti nolinchi indeks qaytarsa ham demak mavjud degan ya'ni nolinchi indeksda turibdi o'sha string. Xo'p. mana includesni aytib o'tdik start vis end with, with degan narsalar bor o'z nomini bilan aytib turibdi Mana a misol uchun vigits e, id lyo'q buni aytmayapman mana widget starts with vit true widget ends with get true mana get bilan tugaydi nima bilan boshlanadi bilan tugaydi xop endi stringni qirqishni nazarda tutyapmiz bunda qirqish deganda dastlabki string o'zgarmaydi masalan string hello world hello world deb joylashtirsam xo'p, birinchisi slice, slice degan metod bor Xo'p, start indeksi e... start indeksini berishimiz kerak va end indeks start va end indekslar bu ikkalasi ham optional agar e, ikkalasini ham bermasangiz demak stringni o'zini qaytaradi Xo'p, startga Low da olaylik 0, 1, 2, 3. ikki uchinchi indeksdan hop uchinchi indeksdan endi 6-cı oltinchi indeksgacha mana low yoki agar endni olib taklasam demak oxirigacha qirqib beradi uchinchi Üçün indeksdan boshlab oxirigacha bunda dastlabki string o'zgarmaydi ya'ni mana bu yangi string qaytaryapti dastlabki mana bu strni o'zini o'zgartirmayapti ho'p keyingisi bizda string tochka substring degani bor ho'p bu ham deyarli slayse bilan bir xil ammo mm, startni ndan kattaroq bo'lishiga qo'yib beradi mana ikki olti olti ikki hop bizada sab stri degani bor bu demak ulardan farqli o'rroq start indeksni berasiz va qancha qirqib olmoqchisiz o'shani berasiz lengsini uzunligini Masalan, bizda str'imiz bo'lsa str uchinchi indeksdan boshlab uchta qirqib olmoqchiman mən, mana lov uchinchi indeksdan boshlab uchta demak bu yerda qisqacha aytib o'tyapti Slice, substring sabster hop slayze endni hisobga olmaydi slayze ham hisob shuni ham aytib o'tayin mana bu end not include ya'ni o'z ichiga olmaydi endni -nı. startni o'z ichiga oladi negativ qiymatlarda ham demak bersangiz bo'ladi buni qanday tushunadi negativ qiymat berganingizda mana negativ qiymat berganingizda mana bu oxirgi tarafidan boshlab hisoblaydi minus to'rt bo'lsa oxiridan to'rt degani va oxiridan 1. gifni qirqib olyapmiz mana natija hop substring esa negativ valyularni e, demak 0 deb tushunadi start va endni qirqib oladi sab string sab str from startdan demak lenggacha gacha karakterlarni oladi negativ startga ruxsat bor ekan bunda ham stringlarni taqqoslash Xo'p. ho'p e, stringlarni bilamizki e, Unicode harakter anaqasiga qarab turin. Encodingga qarab turin stringlarni taqqoslaydi qaysi birini kodi demak tartib ya'ni kodi yuqoriroq bo'lsa qiymat jihatdan o'shani katta kichkinasini kichik deb oladi aytaylik agar bizda mana bunaqa harf bo'lsachi u holda nima bo'ladi xo'sh bunda turu qaytaryapti bularni taqqoslashni bir yo'li bor mana bularni ya'ni bu holatda tushundik ya'ni qanday yuz, yuz berishini lotin alfavitida demak bildikki qanday joylashganini unikodni ko'rsangiz ham demak joylashuvi turibdi lekin bunaqa harflar e, biroz tartibi bu boshqacharoq bularni taqqoslash uchun demak stringda mana bu local compayer degani bor o'qib chiqishni maslahat beraman tushuntirgan e, qanday qilib taqqoslanish haqida mana mana bu harflarimiz bor bu harflarimiz bor davom etaman buda juda ko'p mavzu bor o'qib chiqishda işte, albatta o'qib chiqing e... demak <laughs> summary qilamiz bugungi mavzuni stringlarni yasash uchun double quote, single quote bor hamda backtick bor Backtick bizaga e, demak multiple line ya'ni bir nechta işte qator tekst yozishimizni e, demak tekst yoza olamiz bak tekst orqali bir nechta qator tekst yoza olamiz hamda biron bir expression ifodani ham joylashtira olamiz mana bu belgilar bilan birgalikda Xo'p, UTF-16 e, UTF da UTF-16 olti demak stringlarni internal internal formati bizda maxsus karakterlar bor Masalan, mana bunaqa e, stringda karakter olmoqchi bo'lsak demak Uh, to'rtburchak qavsdan foydalanamiz stringni demak qirqib olmoqchi bo'lsak biron bir qismini slice substringdan foydalanamiz lover kase upper kase demak keyselarni o'zgartirish uchun butun tekstga ta'sir qiladi bu qidirish uchun demak substring qidirish uchun index of includes start with end withdan foydalanamiz mana local compare yuqorida aytib o'tdim local compare bu language ga ko'ra taqqoslab beradi metod yasalgan e, mana bu yerda qisqacha shuni aytib o'tay mana bu yerda esingizda bo'lsa mana bu yerda demak unicode ga qarab taqqoslayapti e, unicode qiymati z zetnikiga mana bunikiga qarayapti e, local compare esa mana bu esa nima qiladi bu languajga e, ko'ra mana languajga ko'ra tilga ko'ra demak taqqoslab beradi shuningdek bizada de trim degan metod bor trim ikki tarafdan bo'sh e, empty spacelarni bo'sh e, space empty spacelarni demak olib taylaydi misol uchun tochka trim deyman mana hamda repeat degani bor repeat nima qiladi bu demak stringimiz mavjud <laughs> Repeat 5 deb qo'ysam mana hello world, hello world, hello world, hello world. 5 marta o'sha stringni takrorlab demak string, string yasab beradi keyingi darsda ko'rishguncha salomat bo'ling